Assalomu alaykum azizlar. Ushbu videomizda ko'pchilik muxlislariga ega bo'lgan xonanda Manzura Yo'ldoshevaning turmushga chiqqanligi haqida ma'lumot beramiz. Videomizga like bosishingizni iltimos qilamiz. Nihol mukofoti sovrindori Manzura Yo'ldoshevaning nima uchun turmush qurmayotgani barcha muxlislarni qiynab kelayotgandi. U jurnalistlarning va muxlislarining savollariga doimo qaysi kun taqdirga bitilgan bo'lsa, o'sha kun turmushga chiqishini aytar edi. So'nggi intervyularida esa turmush qurib 2 yil o'tmay ajrashadigan bo'lsa, bunday oilani qurmasligini ma'lum qilayotgan edi. Ma'lumotlarga qaraganda Manzura Yo'ldosheva turmushga chiqqan ekan. Bu haqda uning o'zi ijtimoiy tarmoqlarida yozib qoldirgan. Unga Instagramdagi muxlislaridan biri qachon turmushga chiqasiz deya savol bergan. Manzura esa bu savolga nimaga ikkinchi marta turmushga chiqishim kerak? Men turmushga chiqqanman deb javob bergan. Shundan so'ng ijtimoiy tarmoqlardan unga turli xil savollar kelmoqda. Ba'zi muxlislari nima uchun oila qurganini yashirganini so'rayotgan bo'lsa, ba'zilari agar u otasining vafotidan avval turmushga chiqqan bo'lsa, unda albatta yaxshi ish qilganligini ta'kidlashyapti. Biroq bu borada Manzura boshqa fikr bildirgani yo'q. Ma'lumot o'rnida aytishimiz mumkinki, Manzura Yo'ldoshevaning otasi O'zbekiston xalq rassomi Muborak Yo'ldoshev joriy yilning 8-iyul kuni 84 yoshida olamdan o'tgan edi. Demak, Manzura haqiqatdan ham turmushga chiqqan. Bu ma'lumotni uni o'zi tasdiqladi. Lekin nima uchun yashirincha turmushga chiqqanligi bizga noma'lum. Biz faqat xonandaga baxt tilaymiz. Videomizga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.